Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan grammatika darsimizni ot so'z turkumlari haqida gaplashish bilan boshlaymiz. Umuman olganda, ot so'z turkumi nima? Buni hozir oddiy misolda tushuntirishga harakat qilaman. Misol uchun, uy quradigan bo'lsak, albatta uning fundamentini qo'yishdan boshlaymiz. Albatta, biror so'zni tuzmoqchi bo'lsak, ot so'z turkumi bilan boshlaymiz. Bundan ko'rinib turibdiki, ot so'z turkumi so'z yasashning fundamenti hisoblanar ekan. Buni hozir yanada aniqroq bo'lish uchun ko'rib chiqamiz. These things can replace it a person, animal, place, idea, emotion, almost anything that you can think of. Demak, bu ot so'z turkumi shaxs, hayvon, joy, g'oya, emotsiya deyarli biz o'ylaydigan barcha narsalar ot so'z turkumi, ya'ni ot bo'lishi mumkin ekan. Masalan, person shaxs, animal hayvon, emotion emotsiya, his-tuyg'u, place joy. Shaxsni ko'radigan bo'lsak, Sam bu ism, bu bir shaxs. Masalan, mana ko'rishingiz mumkin. Animal bu hayvon. Dog it. Emotion masalan love sevgi. Place joy masalan biror bir shahar nomi Chicago. Mana shu ko'rib turganlarimiz ot so'z turkumlari bo'laklari hisoblanadi. Ot so'z turkumiga misollar: hands, they, bridge, cat, eye, it, umbrella, paddles va boshqalar. Hands bu qo'llar, they ular, bridge ko'prik, cat mushuk, eye men, it u, umbrella soyabon, paddles ko'lmaklar. Misol uchun ko'rib o'tamiz hozir otlarga misollar keltirilgan, ya'ni otlarni ajratib olishingiz uchun qora bilan belgilab qo'yilgan. Masalan, birinchisi I love watching my cat play with the pink yarn. I ko'rib turganingizdek ot, my cat yarn. Ikkinchisida it is raining. Yomg'ir yog'ayapti. Everyone grab your umbrella and watch out for the paddles. Paddles everyone your umbrella it bular noun, ya'ni ot. Type of nouns. Otlarning turlari. Common nouns. Umumiy otlar. Proper nouns. Atoqli otlar. Bularni hozir ko'rib o'tamiz. Common nouns. Common nouns are the words that refer to most general things. It refers to the class or type of person or thing. Bu umumiy otlar biror bir narsa va shaxsning qaysidir guruhga yoki qaysidir turdagi narsa va buyumlarni ifodalash uchun common nouns ishlatiladi. Bunda hech qanaqa maxsus specific, ya'ni aniq bir narsani ifodalamaydi. Example: girl, city, animal, house, food. Qiz bola, shahar, hayvon, house, food. Bularda ko'rib turganimizdek aniq bir ism bilan atalmagan. Proper noun. Atoqli otlar. Used to a specific or individual person, place or thing. Proper noun begin with a capital letter. For example, John, London, Honda, France. Atoqli otlar bular maxsus narsa va buyumlarning, insonlarning, biror bir shaxsning ismi bo'lishi mumkin. Bular asosan bosh harfi katta harflar bilan yoziladi. Misol uchun ko'rib turganimizdek John, Honda, France bularning hammasi atoqli ismlar. Atoqli ismlar bo'lganligi sababli proper nouns ishlatiladi. Countable nouns sanaladigan otlar. Uncountable nouns sanalmaydigan otlar. Sanaladigan otlarni ko'rib chiqamiz. Having a singular and a plural form and can be used with a number or an before it. They are sometimes called count
noun. Sanaladigan otlar, bularni birlik shakli ham, ko'plik shakli ham mavjud. Ular asosan a yoki an noaniq artikli bilan ishlatiladi yoki ular raqamlar bilan ham ishlatiladi. Misol uchun car, desk, cab, house, bike. Bular asosan ko'rib turganimizdek sanaladigan otlarning ma'lum bir turlari. Mashina ishlatishimiz mumkin, bitta mashina, ikkita mashina. House, uy, bitta uy, ikkita uy, uchta uy. Bike, velosiped, bitta velosiped masalan, ikkita, uchta, to'rtta deb sanashimiz mumkin bularni. Uncountable noun sanalmaydigan otlar bo'lsa, mutlaqo teskarisi. Cannot be counted. Bular sanalmaydi. They often refer to substances, liquids, and abstract ideas. They are sometimes called mass nouns. Bular asosan suyuqlik, g'oyalar, his-tuyg'u, moddalar. Bular asosan sanalmaydigan otlar turkumiga kiradi. Misol uchun wood, milk, air, happiness. Milk masalan suyuqlik. Bitta sut, ikkita sut deb sanay olmaymiz. Air, havo. Havoni biz sanay olmaymiz. Bitta havo, ikkita havo, 10 ta, 100 ta deb sanay olmaymiz. Happiness, baxtlilik, baxt. Buni ham bitta, ikkita deb sanay olmaymiz. Ular abstract, ya'ni bular umuman ko'zga ko'rinmas, faqat his qilish mumkin. Happiness'ni. Mana bu suyuqliklarni bo'lsa ajratib alohida sanab bo'lmaydi. Shu sababli bular uncountable nounga kiradi. Biz bular to'g'risida keyingi darslarimizda batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Keyingi guruh otlar concrete noun, ya'ni aniq otlar. Keyingisi abstract nouns, ya'ni bu noaniq otlar. Concrete nouns. Concrete nouns represent things that is real and tangible. Bu concrete noun, ya'ni aniq otlar, aniq tushunarli mavjud bo'lgan narsalar haqida gapirganda ishlatiladi. Masalan, dog, tree, apple, moon. Bular concrete nouns, aniq otlar. Abstract noun, mavhum otlar. Have no physical existence. They refer to idea, emotions, and concepts you cannot see, touch, hear, smell, or taste. Abstract noun, mavhum otlar. Bular fizik jihatdan mavjud bo'lmagan otlar hisoblanadi. Bu degani siz uni ko'ra olmaysiz, ushlay olmaysiz, eshita olmaysiz, tatib ko'ra olmaysiz. Bularga masalan idea, g'oya, emotsiya, mana shunga o'xshagan otlar kiradi. Misol uchun love, time, fear, freedom. Love sevgi, mavhum, ushlab bo'lmaydi u narsani. Time, tutib turib bo'lmaydi. Fear, ko'rib bo'lmaydi masalan. Freedom, ozodlik, qo'rquv, vaqt. Mana bu narsalar, mana bu otlar. Bular abstract nounga kiradi, ya'ni mavhum otlar. Keyingi ot so'z turkumlari quyidagilardan iborat. Compound nouns, qo'shma otlar. Keyingisi collective nouns, guruh otlari. Compound nouns, qo'shma otlar quyidagicha ta'riflanadi. Two or more words that create a noun. Ikki yoki undan ortiq so'z bitta otni tashkil qilsa. They can be written as one word, joined by a hyphen, or written as separate words. Bular bitta so'z bo'lib yozilishi mumkin yoki orada chiziqcha bilan, teri bilan yozilishi mumkin yoki alohida yozilishi mumkin. Shunaqa bo'lgan taqdirda ham ular ya'ni bitta ma'noni anglatadi. Misol uchun rainfall, son in love, credit card. Rain yomg'ir, fall ikkalasi qo'shilib, ya'ni sharshara ma'nosini beryapti. Son in love, son bu o'g'il, farzand degani, love qonun. Son in love bu qaynog'a yoki qaynuka, mana shunaqa ma'nolarni beradi. Keyingisi collective nouns, guruh otlari. Guruh otlari refer to a set or group of people, animals or things. Ya'ni biror bir guruh odamlar, hayvonlar, narsalarni ifodalaydi. They are often followed by of plural noun. Bular ko'pincha of bilan kelib, ko'plik otlarni ifodalaydi. Bunch of followers. Ya'ni bulardan keyin
of keladi va undan keyin ko'plik shakli, otning ko'plik shakli keladi. Chunki bu yerda butun bir guruhni ifodalayapti. Bunch of flowers, bir dasta gullar. Misol uchun team, jamoa, bunch, dasta, masalan to'da, hovuch yoki uyum yoki hayvonlarga nisbatan flock, poda, gala, to'da ma'nolarida ishlatiladi. Type of nouns. Ammo bundan mustasno so'zlar bor. Ular bir vaqtning o'zida otlarning deyarli barchasida ham ishlatilishi mumkin. Masalan, tuz past. Tuz tish, past pasta, tish pasta. Ya'ni common noun ham bo'lishi mumkin. The general name of a type of things. Biror bir narsaning umumiy nomi. Concrete noun. Aniq ot ham bo'lishi mumkin. You can touch and see and toothpaste. Siz tish pastasini ko'rishingiz, ushlashingiz ham mumkin. Countable noun. Sanaladigan ot ham bo'lishi mumkin. Chunki bitta tish pasta, one toothpaste, two toothpaste deyishingiz mumkin. Compound noun. Bu yerda ko'rib turganimizdek qo'shma ot ham bo'lishi mumkin. Tooth, tish, pasta, pasta. Ikkalasi qo'shilib toothpasta ma'nosini beryapti. E'tiboringiz uchun rahmat. Ot turkumlari mavzusini tushundingiz degan umiddaman. Keyingi darslarimizda bularni har biri bilan alohida to'xtalgan holda tushuntirishga harakat qilaman. Albatta darsimiz yoqqan bo'lsa, like va agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, subscribe tugmasini bosish yodingizdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun rahmat.